Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari. Mana bugun 14-avgust haftaning dushanba kuni biz sizlarga Assalomu alaykum. Avazbek ukamizni xonadondan Avazbek, sog'lig'ingiz yaxshimi, tinchmisiz? Ukamizni xonadondan yosh buqochalarni mana optim joyidan ko'rsatamiz. Ukamiz xudo xolasa o'tgan hafta 11 ta edi. Bitta qo'shildi, 12 ta. 12 ta yosh buqochalarimiz bor. Xudo xolasa chiroyli qilib. Narxlari ham qulay, xudo xolasa. Rahmatullaka. Narx-navosini tanishtirib beramiz. Like'ni bosib qo'llab-quvvatlab turing. Videolarni boshladik. Ko'pchilik obuna bo'lmay ko'ryapti. Obuna bo'lib qo'ng'iroqchani chalib qo'ying. Sizdan hech qanaqa oshcha pul olmaydi. Faqat SMS tarzida video tez yetib boradi. O'sha tarafdan obuna, o'sha tarafdan obuna bo'lsangiz yutasiz. Chunki eng zo'rini olaman desangiz, sizdan oldin obuna bo'lganlar olib ketib bo'lgan bo'lar. Ana shu ulgurmay qoladi. Avazbek, bu qaloq qayerdan keldi? Bu xolasa Olabuqadan keldi. Olabuqa? Bitta baqira bor ekan-a. O'shani 3tasi bor, kichkintoydan. 3ta kichkinasidan bor ekan, shularni ko'rsatib ketamiz. Bo'ladi, yosh qanaqa? Avazbek, optimi aytaveringchi, yosh. Yoshi 5 oylikdan 8 oylikgacha. 5 oydan 8 oygacha. Bitta 8 oy, qolgan 7 oygacha. Qaysi biri, shuni ko'rsatib. Mana. Mana bu quloqni nimadan aka? Simetal gibrid toza, mana qara. Mana bu qora, ha? O'sha 8 oylik. 8 oylik, qolganlari eng baland shu ekan, o'lchang chi metrda? Sanjarbek. Oldi qarang. Bittasini o'lchaymiz, naryatimda kichkinasini o'lchaymiz, ha? Bir metr. Ha, bir metr. Yaxshi. Oldi ketib bir xil mana. Yelkalari ham. Baquvat, ha? Baquvat. Gardalari ham. Yeb ichlariga Avazbek. Sinov bor. Sinab olinadi. O'tgan safargidan ostatka yo'qmi? Ostatka yo'q, xudo xolasa. Qolmadi. Buni sementdan ham boshqacha ekan-a. Nar tarafidan boshlaymiz o'zi. Mana shu kichkinani o'lchab qo'ying. Unisi 1 metr. Boshi bilan oxirini o'lchab qo'yaylik. Metr to'g'irlab qo'yib yuboring. Hop, mana metr. 95. 97. Ha, 95 dek. 95. 95'dan 1 metrgacha bo'lgan mana. Videoda bo'yini bilib olsangiz, sifat aldamaydi. Pulini ayting endi, Avazbek. Hop, mana shu 4ta, 5tasiga bitta aytmaymiz-da. Mana shu 1 2 3 4 5. 5tasi. Ha, 5 alasi. Nech pul? Bora 6tasi deding. 1 2 3 4 5 6tasiga. 6tasiga. 5 million 100 dan berishuvradi. 5 million 100. 100 ming meni olib tashlang deb aytyapsizmi? Yo'q, siz olib tashlang 50 ga ketardimi? Hamma qaram emas, hozir mana. Nima endi 5 million 100? Dastlabkasi ham ichida endi bizda o'zimizda mashinamiz yo'q. Agar 100 mingdan beramiz, agar yo'l kirasiz, o'zi olib kelsa 5 milliondan beraveramiz. Ha, shunga 100 ming qo'yib aytyapsiz. 100 ming dastlabka xizmatini. Xo'p, buni ichida o'rdirroq ham bor. Kumotrahlar ham bor, rahmatlarga. Bitta bitta ko'rsatib qo'yaylik mana. Tumshuqlari. Oq tumshuq, oq tumshuq. Jo'y sal kichinalik qilyapti, aylantirib aylantirib ko'rsatgan endi. Ha, bunday narglarni aylantirib aylantirib qo'ying. Mana oyoq qo'li baqvat. Tuyoqlari ham xudo bo'lasa. Yaxshi. Kingizni aylantirib. Screenshot qilib olish uchun bitta bitta barini ko'rsatmasak bo'lmaydi. Nargisini ham ko'rsataringchi. Xo'sh, to'polon yegan-a shu, ha? Akbaralnikimi deyman-da. Ha. Ko'ring. Mana. Kallalarni ko'ring. Hammasi joyida, xudo xolasa. Qulay qilib beramiz, rahmatlar. 5 million 100. 5 million 100 dan 6tasi mana. Va, menga qarang, anu Avazbek. 5 milliondan ketdi. Bir joyga olsa 5 million. Bo'laveradi. 5 dastlabki ham sizdan. Dastlabkasi ham Avazbek ukamizdan. 5 milliondan mana dastlabkasi ichida. Yakka-yakka olsa 5 million. Yakka-yakka tanlab olsa mana 5 million deb chiqib qo'yishim kerak bittasi. Qolgan o'tib beraman ozgina ozgina. Narglar o'tib berasiz. 4tasiga o'tib beraman. Aha. Mana buni bitta, mana buni ikkita. Ikkalasi yo'q. Ozgina qo'shib berasham, ko'ring, mana. Yo'qlarni ko'ring. Qora to'yga.
черный постер. Черный бумер, черный бумер был. Qora pantera, ikkalasiga. Nechi pul ikkalasiga? 2 ozgina qo'yib berishsa. 5 million. Ha, 100 mingdan qo'yib berishsa, 51 dan berishsa, olib beraman. Ketaveradi? Ha, narigilarga 5 milliondan olib beraman. Agar tanlab olinadi, o'njalab 100 ming, 200 ming past, plus minus deganda. Holatiga qarama. Bu simental 100 taligidanmi? 100 tasi 90 taligidan ko'ring. 75 ham deyorik. Ha, 70, 90, 80, 90. 52 52 ekanda smeshinni. 52 ekanda. Gibrid 50. Kushro. Ha, 50 ta sal kushro ekanda. Oyoqlarini ko'ring, baquvvatligini. Shoqi ham halicha chiqarmagan. Shoqi ham chiqarmagan. Yoshi o'rta hisobda 5 oylik. 5 oylik, ha. Pulini nech pul aytamiz? Bu 3 tasiga bitta aytmaydi-ku. Mayli, mayli, qani. Uni shvetdan tortingchi. Shvetdan ama maşisi tavsiye ettim. Şu şvet bilen simental tavsiye ettim sana. Gelasem yaxşı ekan. O. Çarçoqda hali deng. Ha, çarçoqda. Çarçoqda. Bil bil hem baqot ekan maşı kichkina bo'lgan buni. Endi aytingchi bunu bir qorani ko'rsatdik. Nech pul aytamiz? Hop, 300ga 6200 dan rahmatli ekan. 62 dan. 6 dan desek bo'lmaydi, bir joyga. Bir joyga bo'lsami? Nima deysiz? Bir joyga bo'lsa 61 dan qilib beraman, rahmatli aka. O'zlar olib ketsa 6 million dan qilib beraman. Shetdan olib ketsa 6. Shetdan bo'lsa 6 million. Dastavkadan 61. 61. Ama endi plus minus bor. Kami bor. 6 ga ozgina o'tib beraman, buni 6 yurishadi ozgina. Alohida alohida olasiz-da. Demak, shvet kuchli ekanda, simentaldan. Endi ustalikda bor. Endi qimmat kelgani qimmat ketadi. Shunda ozgina endi arzon olingani arzon. Mana qoragacha qoraga 6 dan o'tib berasizmi? Yo'q, 6 dan yurish ham, bu ham chakana bo'lmaydi. Bu kichkina bo'lgan bilan naqa ekanda jonivar. Ha, bu naqa ekan. Hozir endi kimga qanaqa yo'q? 300 ni o'rtacha. Bu og'ir. Ikkalasidan ham og'ir mana shu. 300 ni tashab qo'ysin. Ha, uchalasini bir olgan odam mazza qiladi. Lekin mana shu qora nargilarga qaraganda yuki ham ko'p. Endi mana bu sifati zo'r ekan. Shved haqiqiy. Shved so'raganlar ekan-da. Mazaqi bog'idiganlar uchun ekan-da. Bu holatda 6 million bir joyda bo'lsa ketdi. O'zlari olib ketsa. Ketdi, ha, olib ketdi. Dastavkasi bilan 60 million. 100. Kingilarni ko'rsatish bo'lmasa kichkin to'ylarda nomerda aytib qo'ying. Ekranda ham bo'ladi, baribir ko'pchilik aytib keting deyapti. 93lik. 93lik. 954. 954. 94 94. Hali ham shu nomer, ha? 94 94. Uyimizamiz kirmaydi. Kelishinglar qachon bo'lsa. Eng asosiysi, hurmatli obunachilar, manzil, lokatsiyalar tashlab ketyapmiz. Qiynalmasdan kelaverasiz. Chunki bozordan olib ko'pchilik aldanib qolyapti-da. Keyin 100 mingni qimmat deydi-yu, bozorda sotib qochadiganlar ko'pda. Yaxshi mol bular sotmaydi-da, mahallada ortmaydi. Kichkina bolani ushlatgizirib qo'yib, bitta akamiz olgan ekan uchidan. Ikkala ko'zi ham ko'r ekan nima oldim. Arzon oldim deb olib ketibdi, uyga borsa ikkala ko'zi ko'r. Hali odam qidirib yuribdi. Endi qayta topiladi u? Yo'q. Shuncha mol olayotganda ko'rib, garantiyasini olib olsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. 100% endi yemasa, ichmasa, kasal kusali bo'lsa, o'zimizga tan bir xil. To'g'risi, doholarda salashlardan o'tdi. Yo'q, salqin. Yutalib qolmaydi doholasi, ha? Suv berib qo'yishmasa bo'ldi, nuldan buloqdan chiqarib. Endi endi ha, bundan buyog'i sal suvda ilitib bergan yaxshi. Chunki shamollashdi, eng asosiy birinchi suvdan kelib chiqadi. Tellab turib suv ichadi, shundan keyin. Bizga olib qo'ysiz, bu qissasi nima za qilishar, rahmatli aka. Hammasiga bitta narx aytingchi. Endi rahmatli aka, to'g'ri, hammasiga bitta narx hisoblab oldim. Hisoblaganingiz yo'q. O'tgan safargidek qimmat baland bo'lib ketadi-da yana. Bo'ldi, kelishib beraveramiz, kelishsa. Joyida kelishamiz, bo'lmasa bitta bitta deysizda. Bo'ldi, bo'ldi. Holatiga qarab kelishaverar ekan. Kichkinalar chiqaraychi bo'lmasa? Bo'ldi. Shuda kichkinalardan mana so'raganlarga kichkin to'yladi. Mana shu bitta baqir degani shu, ha? Shu, ha. Sistemda. Ha, endidan o'tib qolgan, enasini yurganda. Ha, enasida. Xudo xolos, ha, hammasi. O'tdi yapti lekin, ha? O'tdi yap, ha. Yem ishlariga xudo xolos bir haftaga. Bo'yni kichkina bo'lib, o'ta kichkina emas. Bo'yni o'lchab qo'ying shular barini bitta. Uchalasi ikkitasi sal teng qur, bittasi katta. Eng kichkinasi.
90. 90 mana. Bo'ldi. Eng kichkina. Ular 93, 94, 95 gacha da. 90 dan 95 gacha. Pulini nech pul aytamiz? Bizlardan xudo xolasi sog'lom mana ko'rinib turibdi. Uzun. Yaxshi mollar. Ular sal o'tdi shaydosi ekanda, ha? Yemişleri zor. Ot şeydası yiyken, onu koruyan boyunu uçayken sen arıra oğlan. Yemişleri zor. Yemişleri zor mu ahar? İştehaları zor. Yakşı. Neç bu leytemiz yanında? 300 ge... Bitten arayet olayımız. Kança? 300 milyonuz bulur abi. 4 milyon 400'den. 4 yarım emmez. 4 milyon 400'den. Gelişini gence yok. Gelişini gence yok. 3 yıllarsın bir cek olsa aç. 3 yıl, 1 yıl olsa. 13 milyon verir yani. 13. Ha. 4 milyon 330'da. Bir şey olsa. Şimdi bitti onun olamazsa 100 milyon ötü verişim mümkün. Onun olamazsa da 200 milyon koşuluşu mümkün şu ası var da. Olat yakarım. Olat yakarım. Yani bitti olamazsa ne kadar 3 milyon olsa 13 milyon ötü kız veremem. Nasıl geldi durum ya bak orada bir kıcalar. Etkenlerden o da olası çüber ası. Yani azmaz ötü veremez bilirsin. Etkenlerden satılmaydı. Uşu tarafıga e'tiborni ko'pchilik qaratmayapti. Aytilgan narxlar bu narx aytiladi. Hozir mana shu novoschani 2 million desak, telefon qilib kami bormi deydi. Deydi shunaqa. 5 million desangiz ham shunaqa deydi. Shuning uchun ko'ngil ko'tarib, chinta ko'tarib, qaysi biri ma'qul kelsa telefon qilasiz. Mo'ljalingizni aytasiz. Mashina Avazbek nech pulga? Qo'lga tegadiganini deysiz, aytadi. Mashinchaga beraman yoki bo'lmaydi. Ha, shuni o'rtada kelishilar. Muros Murosayi. Murosayi madrasa degi. Doxroz, uch joyda tashlab qo'ysa bir joyga 13 millionga doxroz. Ketdi. Kech kuzga borib noxonasi o'z bittasincha 13 millionga. 8 9 9 tepaga 10 ga yaqin bo'lib qoladi. Bir yıldan getirdiğin bakışsa, bittiyse, özde hemen pulunu çıkarıp yeterli dokunası. Hürmetli abunlar, şunun günü bugünkü videolarda yakın yazayımız. Musafirde kuruyetken en köyükler. Biz de kollab, komentarlarla yazıp, like'lardan, paddeşke yaptırıyorlar. Bunları da açıyoruz, bildiriyoruz. Sağ olun, selam atın.